Jigarli 6-soat fizika. Fizika menga kerak emas. Sangachi? Manga fizika kerak emas. Sangachi? Man dadam Rossiyaga ketasan debdilar. Rossiyaga fizika nima kerak? To'g'ri. Ey, buni qilmay. Xullas, demak, qochamiz. Qochamiz. Lekin buni nima qilamiz? Jigarlar, menga ishonaveringlar, man sizlar bilan. Demak, hammasi tayyor. Jigarni sotgani o'lgani bo'ladi. 5. Kim rejalashtirdi dasta qo'shishni? Iljayma! Bir qildan olmaydi. Shunchalik zo'r bilasanmi fizika fanini? Ha? Tortish qonuni nima? Tortish qonuni bu hamma jismlar kelishib darsdan qochayotgan paytda bitta to'rt ko'z jism darsdan qochmay hammani sotib qo'yar ekan. Maynabozchilikni bas qiling. Jo'zga o'tiring. Xullas, ertaga hammangiz ota-onangizni olib kelasiz. Tushundingizmi? Tushundinglarmi? Tushunarli. Shunday bo'lsin. Ha, jigar, bu yoq qanchadan tushdi endi? Man tortishish qonuni bo'yicha javob bergan bo'lsam, ana endi san 7-sinf 43-betdagi qonun bo'yicha javob berasan. Yaqinda tuning.